assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari bugungi dasturimizda biz qora niyat seriali orqali sizu bizga tanish bo'lgan bolakay yerim argun haqida ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz demak boshladik ilber uygar kaboli ikki ming to'rtinchi yilda turkiyaning istanbul shahrida bu yorug' dunyoga kelgan qora niyat seriali orqali bolakay mashhurlikka erishgan bo'lsada undan avval bir qancha filmlarda rol ijro etgan ilber kaboglu ayni paytda o'rta maktab o'quvchisi shunday bo'lishiga qaramasdan suratga tushish ishlarini ham tashlab qo'ymagan buni komik o'n itti yil buni uni ilk bor nestle kompaniyasining reklamasida ko'rishimiz mumkin hech qancha vaqt o'tmasdan uni ichkarida serialiga taklif etishdi va ushbu serialda kabobchi jalolning o'g'li mustafa rolini o'ynaydi ushbu seriallardan keyin uning mashhurlik onlari boshlandi desak yanglishmaymiz bolakay ko'chalarda tanila boshladi uning instagram sahifasini ayni paytda bir yuz o'ttiz sakkiz ming obunachi kuzatib boradi ilber uyg'ar qabo'g'li shaxsiy hayoti haqida hech nimani gapirmaydi ammo ota onasi uni har doim har ishda qo'llab quvvatlashga tayyor ekanligini ko'p marotaba bə aytadi bo'lajak aktyor ushbu sohada oliy ma'lumotga erishishni orzu qiladi biz esa bolakayga omad tilagan holda bugungi dasturni yakunlaymiz sizlar esa keyingi qahramonimiz kim bo'lishini xohlaysiz uni komentariyaga yozib qoldiring Siz sizning fikringiz chetda qolib ketmasligiga -ge va'da beramiz xayr sog' omon bo'linglar